Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Obidjon Uz kanalining ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar, mana bunday oqayiq qo'y ishqibozlari. Akalar, bugungi kunimizga sanamiz 21-may, haftaning chorshanba kuni. Hammamizga omadimizni olib kelorsin. Akalar, mana bunday qo'ylarimizni, yaxshi qo'ylarimiz sizlarga aytgandek, faqat Obidjonizda chiqadi deb, mana akalar sizlarga ilindik mana shuni hojibolarimizga, akalarimizga, ukalarimizga. Xo'p, syomkalarimizni Namangan tumani o'sha Arzonchi qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan syomka qilyapmiz. O'zimni xonadonimdan syomka qilyapmiz. Akalar, Qo'chqorda yaxshisi kelganligi uchun sizlarga o'zimiz tavsiya qilyapmiz jonivorlarni. Hamma yo'g'iga e'tibor berasizlar, oyoq qo'lini uzunligiga, orqa razrezlariga, ayniqsa akalar mana. Hamma yo'g'i kelgan jonivor, bellari ham hamma yo'g'i kelgan, quloq boshlari ham. Hozir hamma yo'g'ini ma'lumotini berib o'tamiz. Xo'p, akalar, xo'p, bu qo'yimizni yoshi mana qo'zidan mana endi shakka chiqdi. Xo'p, yeb ichishlariga 10 kunga garantiyasi bilan. Xo'p, akalar, hozir endi buni bo'ylarini hamma yo'g'ini o'lchab sizlarga taqdim etamiz. Videomizni davomida bittadan like bosib, otangga rahmat deb quvvatlab tursalaring, biz bugunga 3 partiya qo'yimiz bor. Videoni oxirigacha tomosha qilib turasizlar. Akalar, ukalar, qo'ylarni zo'ri chiqadi, faqat Obidjon Uz kanalida chiqadi akalar. Tomosha qilib turinglar, videomizni boshlaymiz. Xo'p, bundan keyingisiga arashalarni zo'ri chiqadi, qo'zilari chiqadi akalar. Mana qo'ylarimizni ko'rib turibsiz. Hozir bularni bo'ylarini o'lchab sizlarga taqdim etamiz akalar. Xo'p, akalar, mana realni bo'yi vastini ham mana o'zlaring ko'rib nima qilib olaverasizlar akalar mana. Yerdan mana boshlanyapti akalar. Mana akalar. Qo'yimiz realni narsa. Xo'p, uzunasiga ham qo'yaylikchi. Bitta uzunasini ham ko'raylik. Mana uzunligi ham haqiqatdan uzun. Mana yelkasidan jonivorimiz o'ta chars. Torting, torting, torting. Haqiqiy qo'yga qo'shaman degan aka ukalarimizga hamma yo'g'i kelgan, yuki ham 1 metr. Uzunligini ham olib beraylik. Qo'yimiz turib bersa, ozgina qo'yimiz shashti, o'ta kuchli jonivorimiz. Uzunligini ham 95 plus olishaveradi. Yo'q, mana qo'yaylik. Qo'yaylik. Sho'xlik qilyapti qo'ya. Ya, uzunligini. Islomjon 95 emas mana. 1 metr ekan. Ozgina ekan, 1 metr. Ya olaverasizlar akalar. Akalar, buni asosan mana oyog'ini kengligi, tushlariga e'tibor beramiz. Uni bo'yinlariga jonivorni, mana oyoqni, ilikni baquvvatlarini qarang. Belini ham tepratib qo'yma, belni qarang. Mana belini ham ko'ringlar. Shapaloq chiqadi. Mana jonivor. Real, rangi oppoq. Otni beliga. Haqiqiy qo'yga qo'shaman, zotga qo'shaman degan aka ukalarimizga qulog'i esdan chiqib qolibdi, hozir qulog'ini ham o'lchaymiz. Qulog'ini ham o'lchaymiz. Xo'p, akalar, mana realni palisga qo'yib mana 19. Mana akalar. 18.5. O'sha 19 nimaga olaverasizlar. Qo'yimiz haqiqiy hamma yo'g'i kelgan jonivor. Bitta yurishini ko'rsatib beraylikmi? Hoji bolamiz bitta qo'ldan kelganicha qo'yaringchi. Mashalloh. Mana akalar, qo'yni yurish turish holat uzoqdan ham olinyapti jonivorni. Mana akalar, qo'yimiz real uzoqdan olinyapti. Kamida masofa mana 10 metr turibdi aka. Akalar, ukalar, tavsiya qilamiz. Mana akalar, yurish turish holati jonivorimizni haqiqiy kelganda akalar, mana realni uzoqdan ham olinyapti. Mana akalar, qo'yimiz o'ta chars. Xo'p, videolarimizni ikkinchisini boshlaymiz akalar. Kimga yoqqan bo'lsa aloqaga chiqarasizlar, telefon nomerlar qoldiramiz. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar akalar, qo'llab-quvvatlab bittadan like bosib tursalaring, Mana shunday zo'r qo'ylarni doim Obidjon o'z kanalidan chiqadi, tomosha qilasizlar. Sizlarga taqdim qilib, dastavkalarini qilib uyingizga yetkazamiz. Hammamizni qo'ramizda mana shunday oq qo'chqorlar, arashallar nasib qilaversin akalar. Akalar, xo'p, buni narxini aytmay o'tib ketibmiz. Qo'yimiz kuchlikligi uchun. Narxiga keladigan bo'lsak akalar, biz shoshilib qolibmiz. Narxini akalar dollarda qo'ymaymiz. Bunday qo'y akalar kimgadir mana shu qo'y tushib qolsa ham buni kamida dollar 1,5 ming, odamini qo'liga tushsa 1,5 ming, 2000 dollar qo'yadi. Biz buni so'mda olganmiz, so'mda qo'yamiz. Akalar, buni narxini 10 million so'mga vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavka qilib yetkazib beramiz akalar. Mana orqani qaranglar. Shoshilib qolamiz akalar. Buni ilikni baquvvatligini, tuyoqqa, hamma yoqqa e'tibor beramiz jonim akalar. Hali bir marta qo'y qo'shilmagan. Hali qo'shilmagan jonivor mana. Xo'p, keyingi videomizga o'tamiz akalar. Xo'p, akalar, mana ikkinchisiga Edilboy qo'chqorimiz. Toza arashan emas, toza arashan bo'lsa bu narxi ham bo'lak bo'ladi, boshqa bo'ladi. Edilboy. Ammo zot olgani ham, boqib yurgani ham bo'laveradigan narsa. Mana orqalari ham kelgan, razrezlariga e'tibor beramiz. Tuyoqlariga mana tuyog'i ham istakan tuyog'idan deyiladi aka ukalar. Xo'p, orqa keng, oldi kengligi, to'shlari bilan mana jonivor garbanoz. Xo'p, bu qo'zi. Qo'zi hali mana akalar. Quloqlarini qarang, shalpon quloqdan jonivor. Xo'p, bitta shoxi o'tib ketadigan shoxdan narigisi ketgan. Ha, bunisi mana ketgan. Akalar, garbonosga ham e'tibor beramiz, yuziga mana. Hamma yo'g'i kelgan jonivorimiz, oyoq qo'li ham uzun, razrezi ham haqiqiy mana kelgan joyida. Hop, buni ham hozir bo'yini o'lchab beramiz akalar. Hop, akalar, mana realni yerdan tepaga chiqamiz akalar, ko'rib olaverasizlar. Qo'yimiz mana. Bo'ylari 90 plus. Xotirjam chiqadi akalar. Hop, qulog'ini ham bitta o'lchab beraylik mana shuni. Islomjon, qulog'ini bitta ko'rsatib beraylik hojibolarimizga. Ya'ni realni bo'lsin-da mana. Akalar, palis ashayda nimasi bor? 18. Mana hojibol aka ukalar 18 kengligi ham-da, buni kengligi, bu quloqni kengligiga qo'yinglar mana. Quloq kengligi. 10. Hamma yo'g'i kelgan jonivorimiz. Hop, uzunligiga ham mana qo'yib beraveramiz akalar, ukalar, hojibolarimizga mana. Hop. Uzunligi mana 90. 90 ga 90 olaverasizlar akalar. Hop. Buni narxida hop balanddan kelinmaydi, chunki bu o'zimni kanalim, maqsad obunachilarimizga yengil qilib xonadoniga yetkazib berish, baland qo'yilmaydi. Boshqalarga o'xshab baland qo'yilmaydi. Yengil-yengil qo'yamiz. Narxini hojibo aka ukalarimiz vodiy bo'ylab Toshkentgacha 7 million so'mga ketaveradi akalar. Shoshilib qolamiz. Bittadan like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana shu Obidjon o'z kanalining rivoji uchun akalar. Sizlar qo'llab-quvvatlasalaring, men doim mana shunday yaxshi qo'ylarni chiqarib, sizlarga taqdim qilib, yetkazib, hamma ma'lumotini berib, garantiyalari bilan berib, yetkazib beriladi aka ukalar. Xo'p, 3-partiyamizga o'tamiz akalar. Xo'p, mana akalar, sizlar kutgan daqiqalar yetib keldi. Qo'yimizni go'zali, haqiqiy go'zalini oxiriga olib qo'yilgan, baribir yaxshi narsa oxirida chiqadi. Hamma qo'yimiz bir-biridan yaxshi, lekin bunaqasi kamdan kam uchraydi akalar. Quyoshda emas, salqinda olinyapti, realnida akalar. Mana qo'yga e'tibor beramiz, garbonosga, yuziga ayniqsa akalar, bu nima deyapti? Haqiqiy realni. Ko'rgan odam realni bunday ko'rsa, qo'yingni oldim uka deydigan haqiqiy zoti yaxshi narsalar. Tumorlarini qarang, oldi to'shlari, oyoq kengligi, istakan tuyoq akalar. Nima deyapti bu jonivor? Mana qarang, razrezlarini qarang, razrezini akalar, o'zi tulab tushib ketadigan sinjun variantidan-da akalar mana. Qo'yda qarang, haqiqiy. Samgilamni akalar yoshiga e'tibor beramiz bu jonivorda. Qo'zi. Qo'zi hali tish yormagan. Mashalloh, haqiqiy qo'yda akalar. Faqat sizlarga aytaman akalar, Obidjon o'z kanaliga obuna bo'linglar. Faqat mana shundaqa zo'r Nasldor qo'chqorlarni sovliqlarni zo'ri chiqadi. Faqat Obidjon o'zida chiqadi, Xudo xolasa. O'zim yetkazib, videolarni qilib, hamma ma'lumotini qilib, aka-ukalar uyingizga yetkazib, realni qilib beriladi. Xudo xolasa qo'yimizga e'tibor beringlar akalar. Hamma tomoni kelgan jonivorni. Hozir buni ham bo'yini o'lchaymiz akalar, realni mana hozir. Xo'p, akalar mana realni bo'lsin. Tuyog'idan tortib, buyog'i mana akalar. Mana 85 akalar. 85 ga olaverasizlar. Xo'p. Uzunligini ham bitta olamiz akalar. Biz erinimiz, chunki aka-ukalarimizga, hoji bolalarimizga realnida nimagaki videodan keyin ukaxon bo'yini o'lchab bering, unisini qilib bering, bunisini qilib bering deb o'tirishmaydi. Sразу videoda realni ko'rishadi mana. 85 ga olaverasizlar. Xo'p, 85 ga 85 akalar. Chunki akalar videoni ko'rasizlar, bo'yi necha ekan deb o'ylanasizlar. O'shanga ham o'ylanib o'tirmanglar deb faqat Obidjon o'zida hammasi realni bo'ladi. Uylaringga xuddi mana shu qo'y yetib boradi akalar. Zoti ham toza narsa, oq yuzidan akalar. Mana toza arashanidan mana akalar. Xo'p, buni akalar videomiz oxiri narxida hamma ishi sizlarga aytganmiz akalar. Bittada mana shu like ni bosib, Obidjon o'ziga kanaliga obuna bo'linglar. Faqat shunaqa qo'ylar chiqadi. Narxi ham dollarda chiqmaydi, so'mda chiqadi, so'mda olingan. Balanddan kelmaydi akalar. 8 millionga bo'lsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha dastavkasini qilib yetkazib beraman. Xudo xolasa. Akalar, mana shu videomiz oxirgi so'nggisi. Hammamizni uyimizda shunaqa yaxshi nasldor qo'chqorlar 10 talab, 20 talab, 100 tagacha bo'larsin. Hammani chorvasiga baraka bersin. Videolarimizni kuzatib, Obidjon o'ziga kanal bo'lasizlar. Faqat shunaqa qo'ylar Obidjon o'zida chiqadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Aka ukalarimiz videoda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan o'zi. Sog' bo'linglar akalar.